Bu yük poyezdi qadim Qoshqardan Urumchiga yo'l oldi. U yerdan esa Markaziy Osiyo, xususan O'zbekiston va Yevropaga ham Xitoy mollarini tashiydi. Qashqar va Xotan va umuman Shinjon Uyg'uristoni Xitoyning eng qoloq mintaqalaridan. Endi Pekin bu yerni rivojlantirmoqchi. Lekin ayni taraqqiyot Uyg'urlar uchun qimmatga tushmoqda. Xan xitoyliklar ko'proq ko'chib kelyapti va Uyg'urlar o'z yerida ozchilikka aylanishayotganini aytmoqdalar. Ayni paytda Xitoy hozir aksar Uyg'urlardan iborat 1 milliondan ko'p musulmonni maxsus jamloqlarga tashlagan. Pekin bu musulmonlarni qayta tarbiyalamoqchi.